Demek PR segmentimiz nima? PR segmentimiz demek PET-scan tugashidan demek QRS kompleksinin boshlanishigacha bo'lgan masofani PR segment deymiz. Demek bizde P chichamiz hosil bo'ldi hamda ma'lum bir izoliniya QRS kompleksda QRS kompleksdan keyin demek bizde T chichamiz hosil bo'lyapti. Demek bizde aynan mana bunday bo'ladi. PET-scan tugashidan QRS kompleksimiz boshlanishigacha bo'lgan masofani demek PR segment deymiz. Ve bu nimani ifodalaydi? O'tgan safar aytdik, PET-scan demek o'ng va hamda chap bo'lmachalari qo'zg'alishini ifodalaydi hamda impulsni atrioventrikulyar tugunga yetkazib keladi. Demek mana bu yerda atrioventrikulyar tugunga keldi, to'g'rimi? Endi bu yerda ma'lum bir miqdorda demek impulsimiz ushlanadi fiziologik jihatdan. Sababi bu yerda demek o'tkazuv sistemasining aynan shu qismida demek connectionlar hamda demek intercalated disklar yoki de gap junctionlar o'tgan safar gistologiyasida ham aytgan bo'lishim kerak. Demek o'tkazuv sistemasida aynan shu yerda bir-biriga o'tkazuvchi demek bo'shliqli, oraliqli birikishlar kam bo'lganligi sababli bu yerda to'xtaladi. Umumiy olib qaraganda demek atrioventrikulyar tugunda impuls ma'lum bir miqdorda to'xtalib o'tadi, to'g'rimi? Ana shu to'xtalishni bizda PR segmentimiz ifodalab beradi ko'p jihatdan. U ma'lum bir miqdorda demek gis oyoqchasi hamda o'ng va chap oyoqlar hamda purkeni tollarni ham impuls o'tkazuvchanligini ifodalaydi, lekin aksariyat ko'p qismini bizda demek sinatrial tugundan kelgan impulsni atrioventrikulyar tugunda, ya'ni AV tugunda ushlanib qolishini ifodalaydi PR segmentimiz. Xo'p, u hamma segmentlarimizda demek ko'rinadi, hamma standart tarmoqlarimizda ko'rinadi. Demek aytdik, uning normal ushlanib qolishi qanchaga teng. Demek u demek bizde mana bu yerda ko'rib turgan PR segmentimiz ma'lum bir miqdorda normal holatda turish kerak. U qancha? Demek tushib ketsa, ya'ni TA demek atrial demek repolarizatsiya jarayonida 0.8 mm-gacha demek PR segmentda depressiyasini ko'rishimiz mumkin normal holatda. Yoki de 0.5 mm elevatsiyasini yuqoriga ko'tarilishini ko'rishimiz mumkin. Bu nima degani? Mana bunday ko'rinsa, demek 0.8 degani har bitta kichik katakchadan ham kichkina, to'g'rimi? Bitta kichik katakchadan ham kichkina yoki 0.5 mm kattalikda bo'lishi kerak. Demek bu bizda demek sinatrial tugundan kelgan impulsi atrioventrikulyar tugunda ushlanib qolishini ifodalaydi. Demek bu nima uchun kerak? Aynan impulsimiz sinatrial tugundan hosil bo'layotganligini bilishimiz uchun yoki deb bo'lmasam atrial ventrikulyar tugunda hosil bo'lgan impulsi demek ushlanib turish vaqti normal holatda kechayotganligi yoki blokadalarimizda bu interval uzayib ketishi natijasida demek blokadalarimizni aniqlashda kerak bo'ladi. Yoki de aynan qaysi sinatrial tugunda ishlamay qolsa, atrioventrikulyar tugunimiz ishlab qolsa, demek u ham 3ta qismdan iborat. Qaysi qismida impuls hosil bo'lib, qayerga qarab ketayotganligini ko'ramiz, to'g'rimi? Retrograd va antigrad oqim evaziga. Xo'p. PR segment haqida gaplashdik. Endi sizlar bilan PR interval haqida gaplashamiz. PR interval nima edi? Demek PR interval, demek mana bu yerda ifodalaymiz. PET-scan hosil bo'ldi hamda ma'lum bir miqdorda atrioventrikulyar tugunda ushlandi hamda qorinchalar depolarizatsiyasi sodir bo'ldi, to'g'rimi? Demek tepasi uzunroq bo'ladi, lekin bu yerda ko'rinmayapti. PET-scanimiz mana bu. Demek PR intervalimiz PET-scan boshlanishidan demek QRS kompleksining boshlanishigacha bo'lgan masofani hisobga olgan holatda demek ham demek PET-scan ham PR intervalni ifodalaydi. Demek PR segmentimizni ifodalaydi. PR intervalimiz nima desa, PR interval demek PR segment hamda PET-scan ifodalaydi. Va ularning davomiyligi 0.12 sekunddan oshmasligi kerak. Bu nima degani desa, katakchalar bilan ifodalardagi demek uzunligi demek yo 3 yoki 4 ta 5 ta kichik katakchadan oshmasligi kerak. Boshlanishidan oxirigacha demek bitta kichik katta katakchadan oshmasligi kerak, to'g'rimi?
bitta katta katta ishchidan oshib ketsa, demak bizda demak patologiya holatlari kuzatilishi mumkin. Sizlar bilan aytdik, yo bu yerda atroventrikulyar tugunda ushlanib qolish yoki gis oyoqchalarida ushlanib qolish holatlari yuzaga kelishi mumkin, ya'ni blokadasi. Xo'p, bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, PR segmentimiz nima? PR segmentimiz bu PR intervalimiz bu PTCH hamda PR segmenti hamda T A tushchani hosil bo'lishini ifodalaydi. T A tushchamiz demak bizda atrial repolarizatsiya edi, to'g'rimi? Demak T tushchamiz atrial repolarizatsiya, PR interval demak atroventrikulyar tugun segment demak atroventrikulyar tugunda ushlanib qolish, PTCH'miz demak bo'lmachalarni depolarizatsiya yoki qisqarishi edi. Xo'p, demak PQ interval ham deb nomlanadi. Sababi nima deyilsa, demak aksariyat holatlarda sizlar bilan gaplashdik. Ma'lum bir holatlarda kuchchamiz hosil bo'lmay qolishi ham mumkin. Kuchchamiz hosil bo'lmay qolishi ham mumkin. Bu holatlarda biz demak PR interval deymiz. Agar kuchchamiz hosil bo'lib qolsa, mana ya'ni kuchchamiz hosil bo'lsa, demak biz buni PQ interval deb ham nomlaymiz. Tushunarli? Nomlanish tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak bu aynan nimalarni ifodalaydi? Demak, impulsni hosil bo'lishi, PR interval, sinatrial tugunda impulsni hosil bo'lishi, atrial depolarizatsiya hamda repolarizatsiya hamda uni atroventrikulyar tugunda to'xtalib o'tishi va hamda gis tutami yoki uni oyoqchalari va ventrikulyar turkening tolalarida demak o'tishini ifodalaydi. Asosan PR intervalimiz nimani ifodalaydi desa, demak impulsni hosil bo'lishi hamda depolarizatsiya bo'lmachalar depolarizatsiyasini ifodalaydi. Hamda PR segmentimiz demak atroventrikulyar tugunda ma'lum bir muddat impulsni to'xtab o'tishini ifodalaydi. Xo'p, demak uning davomiyligi 0.12 sekund yoki 1.200 millisekund tashkil qiladi. Aytdik, demak 3 yoki 5 ta kichik katakchadan oshmasligi kerak. Agar u kamayib ketsa, demak qandaydir patologiya bo'ladi. Bu nima degani deilsa, mana bu yerlarda demak bizda ektopik o'choqlar paydo bo'lib turib, impulsni yaqinroq holatda o'tkazib berishini ifodalaydi. To'g'rimi? Yoki de uni uzayib ketishi demak blokadalarni ifodalaydi. Uzayib ketishi atroventrikulyar blokadalari ifodalaydi. Uni PR intervalimizni kamayib ketishi esa demak ektopik o'choqlarda hosil bo'lgan impulsni yoki de aynan atroventrikulyar tugunda hosil bo'lgan impulsni ifodalashi mumkin. Xo'p, hozircha bugunga yetadi. Rahmat.